Mubarak Ramazon oyida jinoyatchilik, huquqbuzarliklar, yo'l transport hodisalari va yo'l harakati qoidabuzarliklari boshqa oylarga nisbatan kam sodir etilishini mutasaddilar tomonidan yuritiladigan tahlillar ham ko'rsatib turadi. Ko'nglida har qanday yomonligi bor inson ham ushbu oyda gunoh ishlardan, odam bolasiga to'g'ri kelmaydigan qilg'iliklardan yiroq bo'lishi albatta quvonarli. Biroq bu safar kuzatiladigan holatlarning butkul aksi bo'ldi. Navoiy viloyatiga kiraverishdagi Samarqand yo'l patrul xizmati maskanida xizmat olib borayotgan xodimlar harakati bilan o'zlarida shubha uyg'otgan Nexia 2 rusumli transport vositasini to'xtatib tekshirishganida ulug' yoshdagi haydovchining mast holatda ekanligi ma'lum bo'ldi. Haydovchi xodimlarning bir necha bor urinishiga qaramasdan alkotester moslamasiga puflashdan bosh tortib yoki holatni paysalga solgani bilan javobgarlikdan qutulib bo'lmasligini biroz vaqtdan so'ng tushunib yetdi. Vada bering menga ishlanginglar. Vada bering menga keling. Kelishalmak shu bilan shu bo'ldi. Tamom. Avvalo spirtli ichimlik ichib, o'zi va boshqalarning hayotini xatarga qo'yib, avtomashina boshqarishni hech bir holat bilan oqlab bo'lmaydi. Yoshi 50dan oshgan, yoshlarga pand nasihat berishi kerak bo'lgan mana bu insonning o'zini tutishini sabr bilan kuzatishi ham og'ir. Xulosa o'zingizdan.